Bilib oling, mana shu 5 ta sabab pravoyez 3 yilgacha lishon bo'ladi. Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga pravani lishon bo'lishining eng asosiy 5 ta sabablari haqida aytib bermoqchiman va prava lishon bo'lmasligi uchun nima qilish kerak, shular haqida ham ma'lumot bermoqchiman. Shuning uchun diqqat bilan videoni oxirigacha ko'ring. Men esa sabablarni aytishdan boshladim. Birinchi sababi ichib haydashdan boshlaymiz. Ya'ni bu piyani xalq tilidan 01 deyiladi. Keling, mana shu yerga to'liq rasmini qo'yaman. Rasmda ko'rib turganingizdek, DPS xodimi mana bu traktor chakamizda ushlayapti. Traktor chakamizda qo'llarida butilka, mazza qilib kayf qilib yuribdilar bu akamiz. Xullas, qisqasi, agar siz 01 da yursangiz, ya'ni ichib texnika haydasangiz, bu traktor bo'lsin, mashin bo'lsin, gayi sizni to'xtatib ushlaganda hech qanaqa gap so'zsiz pravoyez 3 yilgacha lishon bo'lishi mumkin. Shuning uchun texnikani umuman ichib haydamang. Hech kimga maslahat bermayman. Ikkinchi sababi, rasmda ko'rib turibsiz, traktor va mashina avariya holatida bo'lgan. Bu yerda esa odamni nark tomonga qarab ketishini rasmi turibdi. Ya'ni bu yerda nima bo'lyapti? Avariya bo'lgandan keyin mana shu odam tushib avariya joyini tark etyapti, ya'ni voqea joyini. Agar siz mashinada bo'lasizmi, traktorda bo'lasizmi, farqi yo'q. Avariya bo'lgandan keyin voqea joyini tark etsangiz, xohlang o'ziz, ya'ni piyoda tark eting, xohlang traktor bilanmi, mashin bilan voqea joyini tark etsangiz, bunda ham hech qanaqa gap so'zsiz pravoyezda lishon bo'lishga olib keladi. Shuning uchun agar mana shunday avariya holati bo'lganda hech qachon voqea joyini tark etmang. Gayiga telefon qiling o'ziz, yo bo'lmasa kelishilgan holatda, misol uchun bilasiz, hozir traktorda ham, mashinada ham hammasida strixovka bilan yuradi. Strixovka orqali ham kelishingiz mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham voqea joyini tark etmang. Arzimagan kichik avariyacha, ya'ni bir ozroq chizib ketsangiz ham, agar o'sha zahoti voqea joyini tark etsangiz ham, bu pravoyezda lishon bo'lishga olib keladi. Mana bu ikkinchi sabab edi. Uchinchi sabab, mana ko'rib turganingizdek, ekskavator va JSB traktorda rasmida turibdi. Ekskavator kovshi bilan JSB traktorda oldiga ziyon beryapti. Yana ko'rib turganingizdek, bu yerda oldini urib pachoq qilib tashlagan. Ya'ni bu nimaga kiradi? Bu juda strashni avariyaga kiradi. Bu mashin bo'lsa ham, traktor bo'lsa ham mana shunday strashni avariya holatiga keltirmang. Ya'ni texnika bezopasligiga rioya qilishingiz kerak bo'ladi. Agar mana shu holat bo'lsa ham pravoyezda lishon bo'lishiga olib keladi. Shuning uchun shoshmasdan asta-asta, bu yerda shu sababdan aynan gusenichli ekskavator bilan traktorda rasmini qo'yganman. Mana shu holatda ham kuchli avariya bo'lgandan keyin, ya'ni strashni avariya ham pravoyezni lishon bo'lishga olib keladi. Mana bu 3-sababi edi. Ana endi 4-sababi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham gayi xodimi traktorchini to'xtatgan. Bu yerda nima bo'lyapti? Gayi xodimi traktorchini ichganmi, ichmaganini tekshirish uchun, mana qo'liga qarang, tekshirmoqchi bo'lyapti. Lekin traktor chakamiz bu yerda отказ beryapti, ya'ni tekshiruvdan bosh tortyapti. Qarang, bir nimani bilib qo'ying. Qonun bo'yicha agar gayi xodimi sizni ichgansizmi, ichmagansizmi tekshirmoqchi bo'lsa, siz qonuniy bo'ysunishingiz kerak. Agar bu narsadan siz bosh tortsangiz, bu ham hech qanaqa gap so'zsiz pravoyezda lishon bo'lishiga olib keladi. Shuning uchun qonunga amal qilgan holda, gayi to'xtatgan vaqtda agar tekshirmoqchi bo'lsa, bemalol siz rozi bo'ling. Netolka ba'zilar to'g'risi noto'g'ri fikrlashadi. 100 gram ichib haydadim-ku deb. Yo'q, akalar, 100 gram tugul 1 gramni ham agar tekshiruvda gayi aniqlasa, shu zahotiyoq pravoyez lishon bo'lishiga olib keladi. Mana bu 4-sabab edi. Ana endi 5-sabab. Eng asosiy prava lishon bo'lishiga olib kelayotgan, ya'ni 90% odam mana shu yerda pravasini lishon qildirib qo'yadi. Qarang, rasmga e'tibor qilamiz. Bu yerda traktor yo'lda o'rtasidan haydab kelyapti.
Ya'ni bu narushение встречи bo'ladi. Ya'ni против движения, qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanish hisoblanadi. Bu ham pravoyezdni lishon bo'lishiga olib keladi. Bu xatoni ham aslo qilmang. E'tibor qilganingizdek, bu yerda znakni qo'yib qo'yganman. Agar mana shu rasmga e'tibor qilib qarasangiz, pravoyezdni lishon bo'lishi, ya'ni qarama-qarshi yo'nalishda belgilaydigan, ko'rsatadigan barcha znaklarni qo'yib chiqqanman. Shuning uchun eng keraklisi iloji bo'lsa mana shu rasmni yo rasmga tushirib oling, yo pauza qilib yaxshilab yodlab oling. Mana shu znaklarni barchasiga siz mana shu znaklarga rioya qilib yuring. Bo'lmasa, qoida buzsangiz, bu ham pravoyezdni lishon bo'lishiga olib keladi. Ko'rib turganingizdek azizlarim, eng asosiy 5 ta sababini keltirib o'tdim. Rasm hammasini batafsil tushuntirib o'tdim. Bu videoni imkoni boricha o'z yaqinlaringizga podelitsiya qilib tarqating, ya'ni ular ham boxabar bo'lishsin. Keyin sizlarning fikrlaringiz qiziq, ya'ni sizlarga ham shunga o'xshash holat bo'lganmi? Ya'ni prava lishon bo'lish holatlariga duch kelganmiz? Iltimos kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Pastki kommentariyamga har doimgidek Telegram gruppam ham bor. Albatta obuna bo'ling. Eng kerakli ma'lumotlarni doimo Telegram gruppamga joylab boraman. Agar spis texnika va traktorlarga rossiyskiy prava olmoqchi bo'lsangiz, pastga WhatsApp va Telegram nomerlarimni qo'yganman. 8-mayga ekzaminga qabul boshlangan. Bemalol mana shu nomerlarga bog'lansangiz, shaxsan o'zim javob beraman. Agar kanalimga yangi bo'lsangiz, podpiska va bittagina like bosib qo'yishni unutmang. Kelgusi sonda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.